150 000. Eng qimmatini olamiz. Mana senga. Qancha? Tushsa-chi, 5% shansim bor. Хотя бы shans bor. Shans bor. Voy. Hali shansimiz bor. Shans bor. Shans yo'q. O YouTube ahli. Sizlar bilan omadli YouTube. Biza bugungi videomizda mana shu Bulldropda kuchaytirishdan hech qanaqa balanssiz mana shu narsani bir hafta ichida 1000 ta qilishimiz kerak. Agar bu narsani qilolmasak, demak, tan olmay qo'yinglar Bulldropni foyda keltirish keltirmasligini. Kerak bo'lsa, free player bo'lsanglar, o'ynamay ham qo'yinglar. Qani, hozir olib ko'ramiz. Chunki qanday ma'noda u youtuberlarga omad bersa, sizlarga omad beradi degani emas. U sizlarga omad beradi degani emas, to'xtanglar. U sizlarga omad beradi degani emas. Bilib olinglar. Sizlarga umuman nima degan ma'noni anglatmaydi deb hisoblab qo'yinglar. Chunki menda hozir obunachi ham yo'q, bitta. Почти oddiy player. Shunday deb hisoblayman, men youtuber emas. Просто men shu narsani isbotlash uchun bu videoni olyapman. Videoga gapirib qo'y. Yonimda ukam ham bor. Chunki u ishonmadi. Uyqum kelyapti. Tez ochishni bosib qo'yaymi? Qanaqa bo'lar? Tiqcha. 124. O'rtacha. Ko'ryapsizlarmi, уже omad yo'q, mana. Bunaqa narsa uchadi deb umuman o'ylamay ham qo'yinglar shuning uchun. Buni ham bor. Ertaga kirsanglar ham bo'laveradi. Ana. No. Hozir. Hozir to'xtanglar, iltimos, kechib turasizlar. Tezroq qo'yamiz bu ishni. Kechirasizlar hammasiga. Bu nimaga deyman? Qanday siz bu darajada ahmoq bo'lishingiz mumkin? Nimaga meni kirib ko'ryapsiz, aytinglar. Men hate qilish uchun kelmadim, lekin videoni hate qilishni olmayapman. Umuman hak nima? Hate. Но, usta yomonlash uchun. Просто так men sizlarga isbotlab qo'ymoqchiman. Tez gapirayotganim uchun uzr, uzoq ketib ko'rmaysizlar degan ekan. Iltimos, oxirigacha ko'ringlar, bu bir hafta ichida bo'lar ekan. Bu asab saytamalning Boldrop ming kuchaytirishdagi Eng harom akkaunt. eng harom akkaunti hamda bu eng birinchi Boshqa akkaunt yo'q. Boshqa akkaunt kirdimi? Ana, boshqasiga kirdimi savolda? Ana, boshqasiga kiribman. Aytyapman, Boldrop meni aslida hozirdan tegyapti. Chunki men rostini aytaman, balans yiqqandim. Kim bu o'ldirdi? Do'stlarni bir ko'taradi, bir tushirar ekan. Shu narsani bilib olinglar, shuning uchun. Samay хорошо topdim. Sakkiz mana sab topdim. Sakkiz mana sab topdimmi? Videoni ko'rib olamiz. Video. Mana. Bo'la. O'zim akkauntimni ochdim. Ochdim, mana, ko'ryapsizlar. Qani, mana unda nima, nimaga? Deb menga unaqa qilib orqamdan yozmanglar, iltimos. Men просто так sizlarga isbotlamoqchiman, lekin bunaqa qilmaslikni maslahat ham bermayman. Xohlasanglar o'ynasanglar ham mumkin. O'ynama demayman. O'ynama demayapmiz. Va Va. yaxshi Ha, yo'q. narsadir. 109. 124. Undan mana ham yaxshi keldi. Ko'ryapsizlarmi? Shunaqa omadsizliklar va kuchaytirishga kirib nima qilamiz? Hozir birdan tikib sekin-sekin xohlasanglar maslahat beraman. Dайте 250 000. Hatto Давай. shans bor. Degani videoni ko'rdinglarmi? Ishonmanglar. 5% shans bor. Hatto shans bor. U menimcha ular harakati bor. Mayli. Shartnomasi bor ularni deb o'ylayman. Orqasidan hate qilyapti demanglar. Tushdi. Ko'rdinglar, tushmaydi. Tushdi. Yaxshi. Hozir bugungalikka maqsad nima qilamiz? Bo'pti, balansni bugun 100 qilishimiz kerak. Oshi borsa. U iloji ham yo'qdir. Mana deb yozib qo'ydi, bu impossible bo'lishi mumkin emas. Lekin Daraja nima harakat qilib qilamiz? ko'ramiz. Qiyin bu. O'yin player. Rahmat, Buldrop. Rahmat, Buldrop emas. Men baribir isbotlayman. Bu nimadir? Nimaga bilmadim. Juda omad kelyapti. Omad emas, omad emas. Baribir hozir bitta yerga yetadi. Admin unaqa. Shunaqa. 3 ham emas, plus. Shunda bir ekadi, yo'q eka. Birini bir kuchaytiring. 1.4. Bir kuchaytirishni hisob berma. No, aytyapman, men hate qilyapti demanglar, iltimos. Блядь, пропуск. Tushmadi, ko'rdinglarmi? Men bilaman. Nimaga bu? Sizlar просто yana qilib bitta ko'tarib qo'ysa kayfiyatini ko'tarib haligi bo'lmasligi uchun. Videoni shu yerda to'xtatamiz unga. Mabodo yutkazib qo'ysak to'xtatinglar. To'xtatamizda. 2,5 mingni kuchaytiramiz. Nima bu? Ati qilyaptimi? Bu o'yinga o'xshab ik, bizni ik. Nima video to'xtashini xohlayapsiz? Nimaga? Bo'pti. Nimaga degan savol berma. Hozir bo'pti, 0.5. Why? 0.5 ni 1 qilib ko'ramiz. Там shans oldim. Qo'y, yo'q, unaqa qilmagin. Хотя бы shans bor degan gapni gapirmanglar. Men oddiy playerman deb tushundinglar, bo'ldi. Admin. Ati qilyapti bu meni. Umuman 0.5 ni hozir 0.101 ga yutib ketyapmiz xolos. Xomtama bo'lmasa aytganman. Yo'q qilaman. Yana bitta isbot. Hozir 1.5 ni 10.5 emas. Astag'firulloh. 1.5 ni qaranglar. 0.5. 0.5. 0.5 o'zingcha 0.5. Ne biladi 0.5 qo'lga bo'lmaydi aka. Qaranglar, 2.5. Yo'q, ba 3% shans bor. Sen 19. 19. Qaranglar. Ha, зато shans bor, зато shans Хотя бы bor. shans bor. Хотя бы shans bor. Tushmadi. Ko'rdinglar? Shunaqa ishonib yurmanglar. Хотя бы shans bor deb. Tushib qolsa lekin vashshe qiladi. Хотя бы shans bor deb unaqa qilib yurmanglar. Mana 19% ham tushmadi. Sizlar nimani kutyapsizlar? Yutkazib o'tirmanglar bekordan. Pul tiqish bilmadim, endi o'zinglarga bog'liq. Omadinglar kelsa yutdinglar, bo'lmasa yo'q. Bu yog'ini ham biz hal qilmaymiz. Men aytyapman, balansni hozir 10 ga ham ko'tarish почти iloji yo'q. 0 dan turib o'zinglar Biladi, gapirib davay g'ildirak ketgansiz. G'ildirakchi. Men u narsaga umuman ma'lum qilmayman. Masalan, bunday kuchaytirish yaxshi deb o'ylayman. 99, 0.99 da nechaga kuchaytiramiz? 1.25 ga. 20, 1.25 dedi, 1.25. Iltimos, sen ham shans ber. Ana aytib tur, nimadir mana qiling, mana qiling, mana Хотя бы qiling. shans bor. Sotaymi yo tikaymi? Qaranglar-da, bu nimaga, qanday? Ko'rdinglar, 9% shans bilan ham tushirdi. U aniq kelishuv. U kelishuv bor-da ularning o'rtasida. U брат hate qilyapti demanglar, iltimoslardan. Men ulardan umuman qasos haliklarim yo'q. Iltimos, unaqa deb turib chaqib bormanglar yana uydagilarga. Voy! Hazillashyapman. Qo'shni! Ana bola chaqibdi. Buldirib o'ynaganda shuni. Yani ertaga uydagilar kelmasin yig'lab. Oyim, Hazillashyapman. Oyim, oyim. Ya, ukamga aytyapman, sizlarga emas. O'zi yana bitta mana risk qilib ko'raman, halilar shunaqa katta imkoniyat bilan tushiradi, men 47 bilan tushira olmayman, ketdi. Yo, ona. Bu aytyapman, ana просто так Odam so'kintirmang. Hasan deymi? Nima, men yutkazmayapman deb o'ylayman. Kutmay qo'yaman, yutkazish 3 ta. Nima qilay uka, ayt. 2,5 ni. 5 ga. Yo, boya tushdi, endi tushmaydi. Хотя бы shans bor deb o'ylaysizmi? Хотя бы shans bor. Ko'rdinglarmi? Хотя бы shans bor, хотя бы shans bor. Shansga ishonyapsiz. Men shansimga ishonyapman. Men qachon shansimga ishon? Yo'q, ana ishonib tushirishdi-yu. Aytyapman, bu yomon ezgan meni, judayam ko'p ezdi. Men ularga ishonib Va, хотя бы shans bor. tuzoqqa tushgandim 2-3 marta. Masalan, pul tikib ko'rmanglar, men jabrlanuvchi 5000 O'lasizlar. bo'lib qolmanglar deyapman xolos. 5 tikib shu yerda videoni tugatib. O'sha yerda o'zi videoni tugatib. Shunday nechaga tikay? Yaxshiroq yerga tikasiz. 10. Yo'q, e. 100. 1000, 250 ming, 250 ming. Ha, yo'q, e. Блядь, 100? Блядь, 10. Stop. Foizim ham qolmasa kerak edi bu yerda. Tushdi. Ah, uni- Ko'rdinglar, mana tiqdik. Bo'ldi, shu yergacha ko'rganinglar uchun rahmat. Ko'rdinglar, уже birinchi kun muvaffaqiyatsiz 0.02 ni hozir qarab turinglar. Ha, хотя бы shans bor, 100 ga tik. Mana shu pulni ko'tarib yuborsam ham. Bo'ldi. Bo'ldi ana. Ko'rdinglar, 0. Tugatdik. Rahmat hammaga.